Bitta sog'liq. Ha. 2 600 000, 2 500 000 yo'q. 2 400 000 dan bir yerga tortdim degan obunachingizga ketaveradi. 2 400 000 so'mdan. 2 400 000 dan yana telefon qilsa, yana xayrli qilib beraman. Barakasini bersin, savdoyingizga baraka bersin aka, mana shunaqa xalqni o'ylab. Xohlasa, sizni kanalingizda yangimiz anaqa qo'ylarni 4 million, 3 million 900 qo'shyapti. 38 ham yo'q, 37 ham yo'q. Hammani bir yerga tortdim deganga 3 million 600 mingdan ketaveradi. 3 million 600 ming so'mdan. Rahmanir Rohim. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Saroy Optim kanalining ashaddiy obunachilari va bizni muntazam kuzatib, like bosib turuvchi aka ukalarimiz. Akalar, xudo xohlasa, video съёмка miz yana bir yangisini. Akalarimiz, arzonchi akalarimizdan xudo xohlasa video съёмка qilishni boshlaymiz inshaalloh, akalar. Akalar, bugun hafta kuniga shanba, 25 aprel kunlaring hammalaringga barakotli, xayrli bo'lishini Allohdan so'rab qolamiz. Mana shunaqa qora baxmalda qo'zi qo'chqor sog'liqlaridan xudo xohlasa chiqarishda davom etamiz. Kanalimizda yangi, xudo xohlasa, narxlarni arzon qo'yaman deb xudo xohlasa videoda boshida aytib berdilar akamiz Ilhomjon aka. Kerak. Assalomu alaykum. Xudo xohlasa, narxlar bomba bo'ladi. Like bosib qo'ysin. Ey joningiz Narxlar omon. yengil bo'ladi. Xudo xohlasa, kanalda yangisi inshaalloh. Yangi Arzon qilib. Hammasini arzon qo'yib, arzonchi degan nom olaman, xudo xohlasa. Ey joningiz omon bo'lsin aka. Bularni endi bir qator ma'lumotlarni aytib o'ting. Bular 15 ta. 15 ta. 10 ta qo'chqor, 5 ta sovliq. 10 ta qo'chqor, 5 ta sovliq variantida. Jonivorlar. Hammasi tikdumba, rakida dumba. Xudo xohlasa, Mollar, qarang. urug'boplari ham bor ekan Qarang, jonivorlar. Xudo Mashalloh. Xohlasa, 70 plus minusga olaveradi. Bo'ylarini 70 plus minusga olaveradi. Yeb icharlari zo'r, xudo xohlasa, aka. Bir hafta emas, 10 kun sinab olishaveradi. Uylariga borgandan keyin bepul yetib boradi. 12 ta viloyatga yetkazib beramiz, xudo xohlasa. Доставка si 12 ta viloyatga. 12 ta viloyatga o'ylashmadi, uy bo'lsa yetkazib beramiz. Доставка sidan bitta ikkitaga ham muammo yo'q, xudo xohlasa. Muammo yo'q. Telefon qilishsa, ishlari bitadi. Inshaalloh, akalar, mana shu Odamni ishini bitiramiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, Aliyo degan odamni ishi bitadi, ha aka. Ha. Jonivorlar qaranglar. Ha, mana qarang, mana. Katta qo'chqor. Jonivorlar qaranglar. Sarig'idan. Uzunligini ham qarang, buni. Zotqa bu. Zotqa ketaveradi. Hurmatli aka ukalar, hoji tog'a, hoji onalarimiz. Mana shunaqa qora baxmalni qo'chqor sog'lig'idan so'ragan aka ukalarimiz bormi? Xudo xohlasa, so'rayaptim, zo'rlaridan tavsiya qiladi akalar. Jonivorlar qaranglar, yurishlarini hammasini pashт qulog'i oshib o'tib variantidan, hurmatli obunachilar. Aka ukalar, videoda katta kichik ko'rinishi mumkin. Akamiz inshaalloh 24 soat aloqadasiz, aka. Xudo xohlasa, aloqadamiz. Alo degan odamni ishini bitiramiz. Xudo xohlasa, telefon qilasizlar akalar, to'liq ma'lumotini berolmagan bo'lsak, yana beriladigan varianti ham bor. Telegram. Telegramdan video qilib tashlab beraveramiz. Mana qo'ydi. Tashlab beraveramiz. Musofir akalarimizga, Ilhomjon aka, WhatsApplarimiz ishlayaptimi? Xudo xohlasa, WhatsApp, Telegram, Imo hammasi bor. Xudo xohlasa, hammasidan bor. Hurmatli obunachilar, faqat sizlar uni olib boqib qo'yadigan varianti. Badani yaxshi, nima bosdik, Xudo xohlasa, toza hisori qo'zi sog'liqlarda qo'chqorlari. 5 ta sog'liq dedikmi aka? 5 ta sog'liq, 10 ta qo'chqor. Xudo xohlasa, avgustga borib qo'chqorga qo'shaveradigan. Avgustga borib qo'chqorga qo'yishaveradi, o'ylanmasdan. Bo'ladigan. Jonivor, qaranglar, mana shu sog'liqmi aka? Bitta shaylachi. O, qara. Jonivorni egiz tumanlarigacha bor ekan. Mashalloh. Orqa разрез larni ham ko'rsatib qo'yaman. Haqiqatdan yeriga ekan. Ilhomjon aka, endi aka, videoda ko'p cho'zmang. Bugun partiyalarimiz, qo'ylarimiz ko'p, xudo xohlasa, aka. Xudo xohlasa, bizlar ko'ryapmiz, mana shunaqa qo'ylarni 42, 43, 41 qo'yishyapti. Bizda unaqa narx yo'q. Nech puldan qo'yamiz, keng? 41 ham yo'q. 4 million so'mdan bo'lsa, uyga yetkazib beramiz. Nech pul o'tib beramiz aka? Kanalda yangisiz, bitta arzonchi degan nom oling. 39 dan hammasini uyga ketaveradi. Sariq, katta sariq ham ketaveradi. 38 dan ketaveradi. Bor. 38 dan ketaveradi. 3 million 800 ming so'mdan, hurmatli obunachilar, aka ukalar. Telefon qilsa, yana o'tib beriladigan joyi bormi? Alo desa, oldim desa, yana xayri bor. Yana xayri bor. Mana, hurmatli obunachilar. 3 million 800 ming so'mdan qo'zi qo'chqor sovlig'i ham ichida mana shunaqa 4 million atrofidagi qo'ylarni xudo xolasa, akalar, narxlari tushyapti inshaalloh. Kanalga like bosib, obuna bo'lmay kuzatayotgan aka ukalarimiz obuna bo'lib qo'ysanglaring, mana shunaqa qora baxmalda zo'rlaridan sizlarga tavsiya qilishda davom etamiz. Aksariyat hammasini qulog'i oshib, ozgina ozginadan yana bor ekan, aka. 100. Do'kondan chiqdim desa, yana xayri bor. Ey joningiz zamon bo'lsa. Saroy Optim kanalidan chiqsalaring, hurmatli obunachilar, mana shunaqa qo'zi qo'chqorni yana narxini arzonlashtirishga harakat qilamiz. Aka, biz keyingi partiyalarimizni ham boshlayveramizmi? Xudo xohlasa, keyingi partiya manfaatli video qilaman. Yana ikki partiya chiqaramiz. Akalar, videoda oxirigacha ko'rib turinglar. Arashan qo'zi sovliqlarda Qo'chqoradan ham bor. Xudo xohlasa, videoga like bosib turinglar. Biz navbatdagi partiyalarimizni boshlaymiz, akalar. Akalar, Arashanni galichkalaridan, zo'ridan. Soni 5 tami? 5 ta, 4 ta sovliq, bitta qo'chqor. 4 ta sovliq, 5 ta qo'chqor. Bitta qo'chqor. Jonivorni qaranglar. Mashalloh. Zo'ridan, hurmatli obunachilar, aka ukalar, mana shunaqa sifatli Arashanni sovug'idan ko'pchilik aka ukalarimiz mana shunaqa Arashan qo'zini sovlig'idan kam chiqarishadi. Mana akamizda to'rtta ekan, bitta oila. To'rtta sovliq, bitta qo'chqor variantidan, ha aka. Tayyor, ha. Yosh oyliklari qanaqa buni? Yosh oyligi 4 oylik atrofida. 4 oylik atrofida yosh oyliklari. Jonivorlari qaranglar, mashalloh. Gulidan yig'ib qo'yibsiz-da, shalpanquloqlaridan. Ha aka. Ha, xudo xohlasa zo'rida, obunachilar xudo xohlasa Maza qilib rahmatni boqishadi. Xudo xohlasa maza qilib boqiladigan variantidan, hurmatli obunachi aka ukalar. Hozir mana shunaqa sarig'idan nevarangizga berib qo'ysangiz, mana shunaqa ko'chadagi o'tlar bilan ham qornini to'ydiraveradigan variantidan. Yeb ichish, sog'lik salomatligi sinovdan o'tganmi inshaalloh? Xudo xohlasa yeb ichishini zo'r tomondan uradi. Ularga borgandan keyin 10 kun sinab olishaveradi yana. Yeb ichish, sog'lik salomatligiga 10 kun garantiya. 10 kun. Joniga garantiya yo'q. Allohniki. Joniga Xudo garantiya xohlasa berilmaydi. yeb ichishiga, haligisiga, boshqasiga 10 kun sinab olishaveradi. Mana, hurmatli obunachilar, mana shunaqa shalpanquloq. Mana qo'chqor to'rttasi soliq variantidan, bitta qo'ra, bitta oila variantidan. Xudo xohlasa aloqaga chiqsalaring, ishlaring bitadigan variantda. Ilhom aka, buni bo'ladigan, реальный sotiladigan narxini qo'yaylik. Narxi xudo xohlasa sizni kanalingizda yangimiz anaqa qo'ylarni 4 million, 3 million 900 qo'shyapti. 38 ham yo'q, 37 ham yo'q. Hammani bir yerga tortilganga 3 million 600 mingga ketaveradi. 3 million 600 ming so'mdan. 3 million 600 ming. Реальный narx. Fikri yo'q. Реальный narx. Alo deyishsa, uylariga yetib boradi. Uni ikkita viloyat ketkazib. Yarim emas, aka. 600 mingdan. Yarim emas. Mana Реальный narx. kuni 24 aprelmi bugun? 25 aprel. 25 aprel shanba kuni turibmiz. Xudo xohlasa 3 million 600 mingdan. To'rtta sovliq, bitta qo'chqor uylariga yetib boradi. Bular Доставка beraman. Samarqandgacha ketaveradi. Samarqandgacha ketaveradi. Mana, hurmatli obunachilar, Undan u yog'iga kelishamiz. Undan u yoqqa kelishamiz. Akalar, laykni gumbillatib, chin yurakdan mana shunaqa qo'y ustaydigan aka ukalarimizga videoda ulashib qo'ysalaring, xudo xohlasa mana shunaqa puli yengil Arashan qo'zini zo'rlaridan. Sovlig'ini ham qarang, sovlig'ini. Jonivorni qaranglar. 3 million 600 ming so'mdan, hurmatli obunachilar, ketaveradi. Xudo xohlasa pog'ona pog'ona narxlarimiz tushib boryapti. Aka, bugun eng arzon qo'yimizni qancha qo'yamiz? 2 million 800 mingdan ham qo'y bor. Videoni oxirigacha ko'rishsin. Xudo xohlasa. 2 million 800 ming so'mdan ham qo'zilarimiz bor. Akalar, sizlar aloqaga chiqsalaring bo'laveradi. Kelib ko'raman, ustida savdo qilaman, Ilhomjonni oshirgan qo'lini ushlab savdo qilaman degan aka ukalarimizga lakasa tashlab berilaveradi. Kassa tashlab beradi. Telegram, WhatsApp, Imo 24 soat aloqada. 24 soat aloqada. Inshaalloh akalarimiz aloqaga chiqsalaring bo'ldi, akalar. Akalar, navbatdagi 3-partiyamizni ham boshlab oldik. Xudo xohlasa, son nechta bu yerda? Soni 12 ta. Soni 12 bosh. 6 ta qo'chqor, 6 ta sovliq. 6 ta qo'chqor, 6 ta sovliq. 6 ta juft. 6 juft. Mana, hurmatli obunachilar, mana shunaqa simjun qora kashtanlaridan. Bu qarang. Qo'chqor. Jonivor yaltirashini qaranglar. Bularingiz salonga kirmabdi, aka. Salon palon qarang. Qo'ylar kechqurun yetib keldi, xudo xohlasa. Biz obunachilarimizga ertalabda xudo xohlasa yaxshi kayfiyat bilan ilinib mana chiqaryapmiz. Salonga kirmagan akalar, bular salonga kirsa yana ham ochilib ketadigan variantidan, hurmatli obunachilar. Mana shunaqa zo'ridan 6 ta qo'chqor bo'lsin, 6 ta sovliq bo'lsin. Mana qo'chqorlarni olinglar, mana variant. Sovliqlarni olsalaring ham avgustga borib qochirib qo'ysa qochaveradigan variant, ha? Cho'radigan bemalol avgustga borib, xotirjam Qo'chqorga qo'shsa bo'lishaveradi. Ularga olib borib, buni qo'chqorlarga bayva yem berishaveradi. Ularga borib qo'chqorlarga bayava yem ham beraverasizlar. Mana buni qo'chqorni qarang, buni. Dumbalarni ham qarang, osilgan dumbasi yo'q birorta, hamma ichki dumba. Hammasi. Endi aka, buni o 3,5 million ustida qo'ymaymizmi chiqib narxini? Hey, unaqa narx- Qo'yim zo'r ekan, narxini ham zo'r qo'yaman deyish yo'qmi? Yo'q. Sizni obunachilarimizga xudo xohlasa hammasini bir yerga tortdim deganga. Yengil qo'y. Milliondan ketaveradi. 3,5 milliondan o'tib beramizmi? Yana xayri bor. Keng. Xayri ham o'ylashmasin, 20 Men 3,5dan deb qo'ydim. 34dan ketaveradi. Barakasini bersin. Akamiz tortishmaydi, netmaydi. Xudo xohlasa qo'ylari zo'r haqiqatdan akalar. Akamizni qo'ylari o'zini o'zi maqtaydigan variantidan, hurmatli obunachilar. Bular dastlabkilarni qayergacha qilamiz, aka? Dastlabkasi Samarqandgacha besplatно yetib boraveradi. 12 tani bir yerga tortib deganga. 12 tani bir yerga tortib Bitta oldim deganga Toshkentgacha yetkazib beradi. Ishqibozlariga 12 ta viloyatga ham dastlabkini qilamiz. Kelishgan holatda bitta ikkitaga. O'ylashmasin, o boshqa yerdagilar. Kelishilgan holda 12 ta viloyatga uy bo'lsa yetkazib beramiz. Uyi bo'lsa yetkazib beriladi akalar. Mana shunaqa zo'r legendalardan, toza hisorlardan so'raganmidingiz mana. Toza hisori, Tojikiston hisorini qo'zilaridan so'ragan aka-ukalarimizga hammasini qulog'i oshib but hisorlarni legendalari sizlarga tavsiya qilamiz. Mana akalar, birdaniga sizlarga yeb ichishlarni ham video davomida ko'rsatib ketamiz. Mana 3 400 000 so'mdan Samarqandgacha ketaveradi. Hammasini bitta tortdim deganga xayrli qilib beramiz. Yana xayri bor. Yana xayri bor. O'qilsin, alo desa ishlari bitadi. Ayo desalaring, hurmatli obunachilar, ishlaring bitadigan variantda. Akalar, Saroy Optim PR qilmaydi. Realni narx, xudo xohlasa, qo'y narxi bilan o'zi maqtanadigan variant. Akalar, like bosib turinglar, biz navbatdagi partiyalarimizni boshlaymiz, akalar. Videoni oxirigacha ko'rib tursa 2 400 mingdan ham qo'zi bor. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar, akalar. 2 400 ming so'mdan ham qo'y qo'yib beramiz. Mana shunaqa qo'zilarni legendalardan, ana aka. Xudo xohlasa zo'ridan. Navbatdagi 4-partiyamizni ham boshlab oldik. Mana shunaqa qo'zini legendalarni ishqibozi kanalga obuna bo'lib qo'yaveringlar. O'ylanmasa. Son nechta, Ilhom aka, bu yerda? Son 8 ta. Soni 8 ta bir pachka varianti. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Qo'chqor boqaman degan odamlar, akalar telefon qiladi. Hammasi Mana hammasi qo'chqor variantidan, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, mana qo'chqorlarni ham legendasi. Hammasi tik dumba, ayrilma. Akalar spachasidan yig'ib qo'yibdilar qo'zini, xudo xohlasa, akalar. Jonivorlar qaranglar. 8 ta bir pachka variant. Olib qo'ysangiz, xudo xohlasa, kuzgacha vaqt tursangiz, bittasini sotganingizda, xudo xohlasa, inshaalloh, akalar, 8tasini pulini chiqarib ketaveradigan variantidan, xudo xohlasa. Mashalloh, akalar, mana ular qarab qo'yinglar. Hammasini quloq ochib pashti bitan ekan, aka. Buni yosh oyliklarni qanchaga beramiz, aka? Yosh oyligi 3 oylik, 4 oylik atrofida, endi tug'ilganda tepasida qolmagan, xudo xohlasa 3 oylikka olishaversin. 3 oylikka olishaversin. Qolgani plyusi plyus, minusi minus. Ha. Mana. Bo'ylari ham 65. 65 ga berilaveradi, ha? Plyusga berilaveradi. Plyus minusga. Ha. Pulni qancha qo'yamiz, aka? Keling, qo'lni bering. Bu 32, 31 yo'q. 3 million so'mdan hammasini olib. Barakasini bersin. Xayriga o'tib beramiz telefon qilishsa. Telefon qilishsa xayrini qilib beramiz, ha, aka? Xayri bor. 50 ming, 20 ming emas. Telefon qilsa 2 900 ming so'mdan. Barakasini bersin. Telefon qilishadi, yana o'tib berasiz. Agar Yusufxondan tushyapmansa 2 800 ming so'mdan. Barakasini bersin. 2 800 ming so'mdan, hurmatli obunachilar. Qo'chqor, o'ylashmasin, hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor variantidan. Yo'q. Ya'ni yo'q, realni narxi 2 800 ming so'mdan. Bular dastlabkasichi? Dastlabkasi uyi bo'lsa yetkazib beramiz 12 ta viloyatga. Uyi bo'lsa ketaveradi, akalar. Mana shunaqa zo'rlaridan, puli yengillaridan. Qo'y o'zi zo'r, puli arzon bo'lsin deb meni obunachilarim menga obuna bo'lib like bosib turishadi. Mana sizlarga, akalar, arzon joyi, optim joyidan topib qo'ydim. Faqat sizlardan поддержка, akamiz otangga rahmat, Ilhomjon, gazini bosib tursalaring, xudo xohlasa mana shunaqa zo'rlardan chiqarishda davom etadi. Alo desin, yana xayrini qilib beraman. Yana ayrini qilib beriladi. Bizni ashaddiy obunachilarimizga bular bitta bonus qo'yamizmi, aka? So'nggi partiya bonus bo'ladi. Xudo xohlasa sizni obunachilaringizga. So'nggi partiya, akalar, bonus variantida. Soni 4 dona. 200 dollardan qo'yib arzonchiman, palonchiman debdi. Xudo xohlasa dollardan qo'ymaymiz. So'mga, So'mga. so'mga olingan, so'mga sotiladi. 3 ta qo'chqor, bitta sog'liq. 3 ta qo'chqor, bitta sog'liq. Ha. 2 600 2 500 yo'q. 2 400 dan bir yerga tortdim degan obunachingizga ketaveradi. 2 400 ming so'mdan. 2 400 mingdan yana telefon qilsa yana xayrini qilib beraman. Barakasini bersin, savdoyingizga baraka bersin, aka. Mana shunaqa xalqni o'ylab degan obunachingizga ketaveradi. 2 400 ming so'mdan. 2 400 mingdan yana telefon qilsa yana xayrini qilib beraman. Barakasini bersin, savdoyingizga baraka bersin, aka. Mana shunaqa xalqni o'ylab, xalq xizmatida arzon qo'ylarni optim akilib, arzon tarqatsangiz, inshaalloh sizni ham qo'llab-quvvatlashda, bizni ham qo'llab-quvvatlashda davom etishadi. Hammasi zo'r variantidan, akalar. Jonivorlar qaranglar, 2 million 400 ming so'mdan telefon qilsa xayri ham bor. Bular доставка sini qayergacha qilamiz, aka? Доставка si Toshkentgacha, ag'ini kelishamiz. Xudo xohlasa kelishmaydigan narsani o'zi yo'q. Kelishtirib, Hamma partiyamizdagi chiqqan qo'ylarga kelishiladigan joyi bor. Alo desin, quruq qaytarmaymiz, xudo xohlasa. Xayrli bo'ladi, hamma narsa xayrli bo'ladi. To'ppa-to'g'ri, aka. Xudo xohlasa hamma ish xayrli va barakotli bo'lsa, olgan odam ham, sotgan odam ham baraka topsin, akalar. Akamiz bilan video съёмка mizdagi bo'lgan xato kamchiliklar bo'lsa, ming bor uzr so'raymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. O'zlaringni ehtiyot qilinglar. Allohga omonatsizlar, aka.